Do'stlar, salom hammaga. Mana bugun zo'r tong bo'ldi. Mazza qilib ertalab yaxshi kayfiyatda turdim. Endi esa bu mening polizim. Shuni endi bir to'g'rilab chiqish kerak. Hozircha pishgan to'liq. Ertalab pishmabdi, ko'rib turibsizlar. Shungacha pishganni olaman. Keyin videoni davomini kuzatib boraverasizlar. Bu videomiz juda qiziq bo'ladi. Mening kanalimga xush kelibsizlar. Mening ismim Diyor. Mening kanalimga xush kelibsizlar. O'zim 300 marta aytdim xush kelibsizlar deb. O'zi shundoq ham salgina bitta gapni 10 marta qaytaraman. Kelyapti-ku bu yerga. Suvga tushib ketdim. Bo'ldi, endi bu narsalarimni uyimga qo'yib chiqaman. Buni bu yerga, buni bu yerga. Uyim xos-xashak bo'lib ketyapti. Bironta yeyishgan zumradlarim bor narsalar ko'rsamgina. Hali ovqat yegim kelmadi, hali qornim to'q. Endi do'stlar, to'xta. Uyga borib zumradlarni olib kelay. Zumrad kerak emas, mayli, сейчас sotib olmayman, ertaga sotib olaman. Oy, Jeter, qalaysan, yaxshimi? Tinchmisan? Ha, yaxshi, o'zing qandaysan, Diyor? Ha, men yaxshiman. Ovozingga nima qildi? Ovozim, tomog'im sal og'rib qolgan. Yo'q-e. Unda senga zo'r yo'lni o'rgataymi? Ha, o'rgat. Shunday mana polzingdagi nima bu? Ha. Piyozmi, nimaga o'xshagan narsa bor-u? U piyoz emas, galvars. Nima unda? Aytyapman-ku galvars deb. Yomon hazil qilsin, yo'qolay. Men ketdim esa astiq. Qo'ng'iroqchani chalsam nima bo'ladi? Ey, Xotamtoy, to'xta. Xotamtoy. Ey, Xotamtoy. Bu qishloqning yeri bormi o'zi? Men Xotamtoy ham tomog'imda ham so'nib qolibman. Ha, qandaysan, yaxshimisan, temirchi? Ha, o'zing yaxshimi? Sani o'zing meni o'g'lim bilan bir xil-a? Ha, uncha bir xil emas. Sizlar qishloqlarga mer bormi o'zi? Mer. Kim u mer? Mer bo'ladi-ku, qishloqning kattasi. Ha. Unday mer yo'q bizning qishloqda. Yo'qmi? Ha, yo'q. Unda men merman. Hayda hammang. Qara, sen bor-ku. Butun qishloqqa Diyor mer bo'ldi deb aytib chiq, tushundingmi? Hop, aytaman. Yo'qol. Do'stlar, ana men mer bo'lib oldim. Endi uyimga boraman-da, merligim qilib o'tiraman. Men mer bo'ldim. To'xtasin. Ey! Ey qishloqi. Onangga bir kuchuk. Ey qishloqqa, eshitdingmi? Nimani? Qishloqda men mer bo'ldim. E, sen mer bo'lmagansan, aldayapsan. E, men mer bo'ldim deyapman, tushunasam gapga? E, tushunmasam nima qilasan? Urasanmi? Ur, ur, ur. Qalay, men merman, tushundingmi? O, to'xta. Mana nima? Bu qilich, buchi kirka, buchi topor, buchi bel. San meni aytgan qilmaysan sen. Bu nima? Bu bel. Shu belni urib qo'ydim. To'xta. Qishloqda kim mer ekan? Bu qishloqda kim mer ekan? Ha, sen mer, sen mer. Butun qishloqqa tarqatdik. Bir minutdan keyin so'rab chiqaman hamma qishloqni. Tezlash. Do'stlar, уже mer bo'lib oldim men. Qishloqlar ovoz mer ekan. Men buni o'xsha solasizlar. Shu qishloqlar o'ldirib yuborsamkin. Kimga merlik qilaman?